Biz fuqarolarning ijtimoiy himoyasi uchun kim kurashadi? Qachon bilim olishga hammaga teng sharoit yaratiladi? Bizning hayotiy ehtiyojlarimizni kafolatlaydiganlar kim? Salomatligimiz muhofazasi haqida qayg'urayotgan partiyalar ham bormi? Albatta. O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi aynan shu ishlarni amalga oshirish maqsadida saylovda o'z nomzodlarini ilgari surmoqda. Endi siz saylovda kimga ovoz berishni bilasiz. Xalq Demokratik Partiyasi. Xalq manfaatlari hamma narsadan ustun.